Mana 6 yillik blokchilikda tajribam bor, lekin mana bunaqangi holatga birinchi marta hali uchrashim. Birinchi marta. Effekt qalay aka? Gap yo'q. Sifatga. Количество emas, качество ga ishlaymiz endi. Qirralarga e'tibor qiling. Qarang, har bitta diagonallarga qarang. Ertaga buni ustakalar rejani olgan vaqtda ko'radi, qirrachalarga alohida e'tibor berishadi. Mana, mana keling, ko'ring joyini, mana. Xohlaganingizda kuzating, mana. 107 kilo mana akajon. Bitta axtarib Aziya Texnik Group tomonidan Toshkent shahar halqa mostidan topganmiz. Sobirjon boshchiligidagi ishchi guruh tomonidan bizga keltirib o'rnatildi. Ko'rib turganlaringdek, mana buni sifati, качество siga o'zlaring kelib hali baho beraverasizlar.